100 dan ortiq yangi qurollar va yangi strukturalar va albatta yangi biomlar. Bularning bari 69 kun survival va 122 ta mod. Xullas men o'zimga yangi qishloq topdim. Va uni ichida bitta qanaqadir qasr ham bor ekan. Lava, yaxshi. Va men ichida nima mehmonlar? Judayam yomon mehmonlar. Va ular judayam xavfli. Nimaga tegib ketdim? Menga judayam bu yoqmayapti. Endi 4-kun va shuncha narsa, lekin bu menga yoqmadi. Jonimni ham tugaydi hozir. Va buni ichida befoyda narsalar. Kutganimdek. Va bu yerda narsa qilishim kerak. Men konga ko'proq olmas uchun tushishim kerak. Dragon bugungi videoda 100% yengaman. Va bu yerda meni kutib turgan bosslar. Ikkita yangi kichkina bosslar. Bu ultra bosslardan yaxshi-da buni. Va bu yerda yaxshi. Bu esimdan chiqib qolibdi obunachilar. Bizda ultra dragon bor. U juda ham kuchli. Lekin men jonni aytsalar 1000 tadan oshiq jon bor. Bu Vaden jonini ham kuchaytirishgan. Bu yaratgan insonlar. Va men buni yengmoqchiman va menga ko'proq resurslar kerak. TNT yasasam ekan balki. Bilmadim, lekin qilich kuchaytirish kerak. Misol uchun Fire Aspectgami? Va mening birinchi olmosim. Bam! Bitta-yu. Yana bormi? Yana bor bo'lsin iltimos. Please Minecraft, please. Yo'q ekan. Yo'q. Qani? Yo'q. Va biz kutgan. Xullas, obunachilar. Sizlar juda ham ko'p narsani unutib oldinglar. Men mexanizm portal ochdim. Juda ko'p narsani 15 kun. 6-kunida 15 kun o'tib ketdi shuncha. Men endi bobgan hozir o'lib qaytyapman. Mana shuncha joy narsalarni to'pladim, unaqa qildim. Dragon portalni ochdim. Hamda qayerlar kalla boshda. Bitta blok, 7 blokdan qutuldim. Qayerlar cho'tkiligini boshda. Tasavvur qilolmaysiz, bas ikkinchi qism bo'lishi kerak edi aslida. Men hatto enchant xona topdim. Hozir men enchantlar bilan men pulni kitob hammasini to'lab, men enchant narsalar yasadim. Bu yerda pillager bor ekan, unaqachi. Shuni o'ldirib, narsalarni oldim. Xullas, full anaqalar yig'dim. Juda ham kuchaytirdim. Dragonni уже yengib bo'lgandan keyin nima bo'ldi? Va yana telefonim zaryad ozgina qoldi. Telefonimda jinnab qolyapti. Hatta shuncha jinni bo'layotganga o'xshab bitta like bosinglar. Obunachilar, bu joyni atayin qilqilaman. Qanchalik qiynalganimni bilasizlar. Videoga like bos. Va obunachilar, bu yerda men qayoqda sig'andim. Bu yerda shahar kamish ferma qilgandim. Mana. Qayli obunachilar, bu yerda juda ham xalta joy topdim. Men bu joyda oldin qilgandim. Bitta xato qilgandim, butun xatga voltimni o'ldirib tashlagan mana shu bitta boss. Juda kuchli boss-da mana shu. Adashib ketdim obunachilar. Evil Dragon, Ultra Dragon emas. Evil. Xolos obunachilar, mana shu joy struktura xatga voltimni tiqqan ash joyiga. Qaylar maytda hozir shu joy turibdimi? Sandiqda bitta ochsam, katta boss spawn bo'ladi. U boss joni Dragonmi, Vadendan ham jon ko'proq. Yangi bosslar narsalar chiqyapti, hozir yangicha qo'shilgan pillagerlarda. Aslida pillager, sehrgar pillagerda Magi kelmadi. Ashada bataladi. Umuman bosmaslik buni ichida olsang, juda ham kuchli maxluq. Tagida bittasi bormi? Spawn bormi? Tagida hech nima yo'q. Bu xullas bu zararlangan sandiq. Men nomini ham bilmadim, lekin juda ham yomon sandiq-da bu. Men buni keyin ochaman. Sizlar kuchayib olay. Va obunachilar, sizlar esak chiqarib qo'yibman. Mana men juda ham ajoyib Nether Fortress topgandim. Tasavvur qilolmaysiz, bu chutki
Maqaka bachka. Voy, voy. O'ldim. Qo'y endi. O'ldim. Bo'ldi. Spam bo'ldi tezroq. Va bu yerda obunachilar. Mana men shu lahzalar asli men shu 14-kun, 15-kunni hozir ko'rdilar. 16-kun ulanib ketdi. Men shu dragonni yengish harakat qilgandim. Afsuski, bu yerda yangi hudalar qo'shilgan ko'pduslar. Bu juda ham yaxshi va men bunda olmosni qazimoqchi bo'ldim. Afsuski, olmosni ham bermadi. Nezit shekilli yoki o'zini alohida olmoslari bormi buni? Shu modni bilmadim, lekin bu juda ham kuchli. Telefonim qatyapti. Vaziyat ham ozgina qolgan, lekin bossga qolib ketish kerak. Va bu yerda end kristallari yosh ish ketyapti. Men buni hammasini olib, yana ba'zilarim o'chib ketgan ekan obunachilar. Kechirasizlar, endi bu men aybdor emasman endi obunachilar. Va iloji boricha bu dragonni yengish kerak. Bu aytgancha bu endi juda ham kuchli darajada yangilangan. Tasavvur qila olmaysizlar obunachilar. Uni nomi Eternal End nomli mod bilan butun Minecraftdagi unaqa end vobshe o'zgarib ketgan. Tasavvur qila olmaysizlar unaqa modni. Va qani oldiga qanaqadir yig'lagan kristallar qo'yib olgan unaqada. Obsidianlar qo'yib olgan yig'loq kuchayib turadi nima bu. Dizayn uchun qo'yib qo'ygan bo'lishi mumkin bu mod. Bilmadim nega yana. Endi dragonni oldinja o'zgartirmabdi-yu. Bo'ldi qadam qoldi. Hamlacha dragon joyinja o'zgartirgani yo'q, lekin shu yerda ozgina berib qo'ygan. Eternal End modini ko'rmagansizlarda ko'rsanglar qolasizlar. Kaizoda Subhayda ham bunaqa Eternal End mod yo'q. Vobshe, lekin telefonim unga shazat tez ketadi, qotadi. Xo'sh, va 1-2 yaxshiyam pat tushmoqda. 2 sehri bor menda, oyog'im, kiyimimda. Uni hozir o'lgan bo'ladim. Yarimta jona. Juda ham yomon. Va men dragonni yengishim kerak. O'lib qoldim. Endi respawn bo'lish shunaqa 2 soat cho'ziladi. Tasavvur qila olmaysizlar obunachilar. Juda ham sekin. Va xullas obunachilar, men mana shu dragonni xullas bir amallab bo'lsa ham yengdim. Oldimdagi bu zemismas oddiy endi Pevel va men uni kreativdan olib dragonni usti patan qilib bosganim yo'q. Sizlar hech nimani ko'rmadinglar, men hech nimani bilmayman. Xolos bu zemismasida oddiy narsa edi. Men hech nima bo'lgani yo'q xullas. Va men chiqishim kerak bu yerga. Xo'sh. Wow! Namuncha chiroyli. Endi bunaqa chiroyli davlada ko'rmagandim obunachilar. Bunaqa endi tasavvur qila olmaysizlar ta'jab obunachilar. Qanday qilib bunaqa chiroyli ketdi? Lekin men ko'zimni chiroyli ketyapti endi. Kreativda o'tib aylanganimda buni joyiga ko'rolmadim. Va nima qildim, men telefonim bug bo'lyapti. Qanaqa jondan qo'shilib qoldim, bu narsalar qo'shdimmi bilmadim. Lekin men kemani qayerlardan topib oldim. Nima bu? Haydama Osiyo. Qaytdi va yangi biom. Tegma Osiyo. Menga nima qildi bu biom unaqa-yu. Naqaki plos. Maqaki Osiyo plos. Yaxshi, yaqinlashmayman. Haydama Qatushkina bo'ladi. Bilib bo'lmaydi endi. Xullas, yangi daraxt. Menga daraxt to'y yoqadi. Daraxt yangicha to'y. Bu yaxshi. Xo'sh, sen xavfsizmisan? Xavfsizga o'xshayapsan. Nima olib kelyapsan? Menga tashlanyapsan. Ko'pa martaga 5-6 ta o'darlarda seni tiqib qo'yaman. Lekin bu ajoyib. O'sha biz turibdi, bir-biriga mos kelmasdan buzilib ketdimi? Qanaqa qilib tezroq bitsa bo'ladi endi buni? Bularlar bitta videoga bosib qo'ymasa, bu yerda qo'lim olib ketdi o'ynaydi. Telefonim ozgina qolgandan buzilib ketyapti.
Ana bolta keyin men hamma stokda bloklarni ovalaman men. Hamma bloklar qolib chiroyli uy cho'qaman. 69 kun survival kaxi bu. Men survival qilmasam nima bo'ladi? Aytinglar. Bu tava ham qanaqadir holatimi? O'zim 30 bolta bor, shuncha chiroyli bolta bo'lsa ham bo'lmaydi bolta. Keyingi video 5 ta likedan keyin unda mendan video kutmanglar. Men obuna bo'lmagan insonlarga, like bosmagan insonlarga, komment yozmagan insonlarga video chiqarmayman.